Nexia 3 Aveo ishqibozlariga ko'ringlarchi, o'sha kommentariyada eng ko'p so'ralayotgan yildagi 17-yilgi Aveo Nexia 3 ko'ringlar. Andijon mashina bozoridan ko'rsatyapmiz. Shu ko'rib turgan mashinalar 2-pozitsiya Euro varianti deb aytib o'tilyapti. Demak, avtomat bo'ladi aka bu. Avtomat korobka, balonlarga e'tibor berasizlar o'zini. Bu balonni. Kraskasi qayerlarda aka? 2-teshikda bor. Naryoqda 2-teshikda. Qolgan joy toza. Yurgani qancha bo'ldi? 230 000. Ko'ringlar salonini magnetofonda o'chirib turamiz, plus magnetofonini. Avtomat korobka ko'rib turganingizdek, gazini emulyator, demak gazlarni ham qo'yib qo'yishdi, o'rtaga ko'rish solishgan. Hop, bu yo'la akvaprint qilingan ekan. Qo'yib yo'lani. Demak, 90 tali temir metan ha bu. Temir metan. Kraska faqat mana shu 2 teshikda deyapsiz. O'sha tiga tushayotgan. Aha. Mana shu tiga tushayotgan. Bular to'liq. Ha, bular to'liq. Mana shu shilingan degan shu tomon, mana shu yergacha ham bizcha bor ekan. Ha. Narxi nechta bo'ladi aka buni? 900 ming. 900 ming so'ralyapti. Kami bor, kelishiladi. Variant barter yo'l qo'yib berasizmi? Faqat naqa savdo qilasiz. Nomer berasizmi qiziqqanlarga? 90 kodu bilan 545 2224 telefon qilinglar, batafsil ma'lumotini egalarining o'zlaridan olinglar. Aziz yurtdoshlar, sizlarga Migrant Auto o'z xizmatlarini taklif etadi. Sankt-Peterburg, Moskva, Krasnodar va Novosibirskdan Toshkent shahriga avtobus va mikroavtobus qatnovini yo'lga qo'ydik. Bizning raqamlarimiz ekraningizda. Ishonchingiz uchun rahmat. Andijon mashina bozoridan Nexia 3 ni 17-yilgisi ko'ringlarchi do'stlar, 17-yilgi 18mi? 18 ekan do'stlar, 18-yilgi Aveo, uzr adashibmiz. Mexanikami bu? Mexanika, 2-pozitsiya. 2-pozitsiya mexanika. Polni shunga qilingan. Shunga qilingan. Bitta detalda, bitta shkrilovni betida bor. Shkrilovni betida kraska bor. Ichiga o'tmagan. Yurgani qancha bo'ldi? 159 000. 159 000 yurgan Nexia 3. Narxi necha bo'lar aka buni? Buni 9 mingdan ozgina tushib beramiz. 9 ming kami bor, kelishamiz deb aytib o'tilyapti. Buni ham barteri bor, varianti yo'qmi? Varianti yo'q. Nomer aytib qo'ying qiziqqanlarga. 99 kodi bilan 067 15 00. Telefon qila olasiz ishqibozlari. Men sizlarga bitta mashina aylantirib ko'rsatib qo'yaman. Kraska bitta detal deyildi. Krillasini yuzda. Pozitsiya 2-pozitsiya. Kumko, o'sha koreyskiy balonda ko'ringlarchi. Kimni nomerini qo'yib qo'ydingiz? 94-lik nomer qo'ydik bunga. 94-lik. Ha, bu yer nomer. Do'stlar, gazni ham ko'rsatib qo'yaman. Demak, 3-chi pakalini metan gazda qo'yilgan, shu uchun ko'ringlar mana. Konditsioneri, abezi bor. Yurgani qancha edi buni? 159 000 yurgan. Nexia 3. Mana saloni. 159 ming yurgan mexanika Nexia 3 ko'ringlarchi. Gazni ko'rsatdik sizlarga. Xo'p, demak, narxini aytdik, nomerlarini aytdik. Agar sizlarga mana shu mashina ma'qul kelsa, egalarining o'zlariga telefon qilib bog'lanib, savdolashib, kelishib olinaveradi. Mana. Avtobozorda do'stlar, ko'ringlar, mana Andijon mashina bozoridan Nexia 3 19-yilgisi 52 000 probeyda, 3-chi pokoleniya metan gaz, konditsioner, abez bor, 1.5 obyomli motorda. Uni rasodlari yo'q-a? Kraska toza deyapsiz. 50 necha ming yur dedingiz? 52 ming yurgan, balonlari ham yaxshi ekan, yangi. Demak, eshitdilaringiz do'stlar, gaz bilan balonni qo'yganimizga hali 1 oy bo'lmadi, deyapti egalari. Ko'ringlarchi. Hop, mana mexanika korobka. Demak, 2 mexanika bu. 52135 km yurgan. Hop, o'chiramiz magnetofonni. Orqasini ochamiz. Chexoli, qovrigi bor mashinani. Ha, ko'ringlarchi. Qarab-a, ehtiyot qilib minilgan. Yoki qaralgan chiroyli qilib bugun. Buni
Halollar tuşmaya. Aha. Bu 90 da metenge. Ne için şuna kan duruyordu? 230-220. Şahar içi de 200 euro sayıca. Şahar içi 90 da gazge 230. Geçe. Danlige kamro. Köprü. Köp. Danlige 260. Narxi necha bo'ladi aka buni? 10.5 ming ozgina kami bor aka. 10.5 kami bor, kelishiladi. Kelishadi. Savdosini faqat naqd pulga qilasizmi, barter variant kelishaverasizmi? Naqd pulda. Nomeringizni ayting. 99 kod bilan 766 93 18. Telefon qilinglar va tafsil ma'lumotini egalarining o'zlaridan olinglar. Qanchaga bermadi savdosi qanaqa bo'ldi bugun? Aka, buni savdosi hozir 10 ming chiqib ketdi deyman aka. Omik kette vermez. Kim olsa biraz. Cicce, cicce ne kadar verir? 19 ge. Şimdi bazara dostlar, alakayı çıkarırsa, bir hafta bazara geçmek yani, ne hangi olur? Ancak özgür bir etki. Ötken cuma çıkmam yani, doğrus işler bulan bolur. Ancak onge bana, moşna eğer sizler gibi manas moşna, makul kese. Şuna kastım, o moşçu bu geldi bolsa, ilgilerini özlerine bir telefon kılıp bağlanıp görüyle. Andijondan dostlar, Nexia 3'ün 2018 yılgisi körüyle açı. Bundan oldu 19'unu körsatdi, 17'sini körsatdi. Mana sizlarda solishtirish imkoniyati bo'ladi. Qaysi yili ma'qul kelsa aloqa chiqarasiz. Avtobozor aka. Demak, körüyle açı mana olib borayndagi 18 yılgi avtomat korobka Nexia 3. Hozirga mana shu mashinaning asosiy ma'lumotlarini aytamiz. Mashina ma'qul kelsa egalarining o'zlariga telefon qilib bog'lanishingiz mumkin bo'ladi. Ko'ringlar. Mashinaga multimediyali rullar qo'yib qo'yishdi egalari. 109.785 km yürüyen, demek 18 yürüyen körle gazlara gitti. Bak bir aslan, az aldın ya bacı körse tıpkı yamaslar ki, arkasını yan körse tamız. Arka oynadı, ben de rok ya. Yolların körüyle açayım ana. Demek gaz 90 talik demir metan. Hujjatlarda muammo yo'q-a? Yo'q. Kelishib olsanglar, yarim soatda nomiga o'tadi. Ha, shunday natalis. Kraskasi qayerlarda aka? Sizning pasportingiz bormi, narxicha? Aha. Bezibakda oldi. Karnizda ozga petno bor. Karnizda petno i bu yerda bezibakda oldi. Qoyoncha tozami? Qoyoncha toza. Gazi 4-chi pakalanyan ekan-a? 4-chi pakalanyan gazi bor, polnish mumkin. Polnish mumkin. Aha. 110 ming yurdi. Aha. Mato 100 ming zo'r, xato motor, xadovoy. Narxi necha pul aka buni? 10 ming kami bor. 10 ming kami bor. Kelishiladi. Kelishiladi. Nomeringizni ayting. 93-li. 93 kodi bilan 691 691 1009. 1009 telefon qilinglar va tafsil ma'lumotini egalarining o'zlaridan olinglar. Nexia 3 ni ko'ringlar, aziz do'stlar, Andijondan propanligi 2018-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Mashinaga e'tibor beringlar. Propan gaz qo'yilgan. Ko'ringlar, propanlik injektorlari, filtr, miltr bir narsa, bu narsa. Bunu kompyuter ham bo'ladi. Qayerga joylangan o'q bilmadim hozir. Xo'p, plus 4-chi pakalanyada propan joylangan. 2018 yilgi Nexia 3 toza deyilyapti. Bu sols balon yangi holatda. Magic Carpool. Kraska toza, pozitsiya 2. Ko'ringlarchi. Korobka mexanika 2-chi pozitsiya. Olasalaringiz sizlarga mana shu mashinani provegini ham ochib ko'rsatib qo'yaman. Mana 106 ming km yurgan ekan. 106 ming km yurgan Nexia 3 ruli tipi pasi bo'ladi. Qani Nexia 3larning qanchalik tushar ekan pastga? Hech qancha katta raznisi yo'q, lekin tushadi har holda. Mana shu ham qulaylik. Olasalaringiz orqasini ham ko'rsatib qo'yaman. Ko'ringlarchi bu yo'llarni ham. Mana zapaskani o'rnida 48 tali tabletka propan balon. Propan qo'yib olsangiz, mana kattagina yukxonadan foydalanish mumkin. Hozirgi narxi necha pul buni? 950 kami. 9.5 ming kami bor, kelishiladi. Faqat naqa savdo qilasiz ekan. Barter variant yo'q ekan. Qiziqqanlarga nomeringizni qaytarib qo'ying. 93-630-25-48. 93 kod bilan 630-25-48. Aloqaga chiqarasizlar ishki bozori. Nexia 3'ün 2020 yılgisi körüyle dostlar, ikitesi birde.
Mexanik avtomat mı yok, bir kıl mı ikkalasi ham? İkkalasi ham mexanik. İkkalasi ham mexanik. Bunga diske balon qo'yib qo'yilgan. Ha, 4 diske balon qo'yib qo'yilgan. İkkalasi ham 3-chi paket metangaz ekan. Trassalari qanaqa bularni? Toza ikkalasi. Toza. 20 mi bu? 20 ikkalasi ham. İkkalasi ham 20, 2 ta Nexus 3. Narxlari qanaqa? Bittasi 10.000 kami bor. 10.000 kami bor. U ham 10.000 kami bor. Yurgani. Mana 66.000, nariki 100.000. 100.000. Kirasiya toza mı ki oraya? Toza ikki. İkkalasi ham toza. Demek mana shu mashinalarni hozir sizlarga ko'rsataman salon palonini. Bu 60.000 nariki 100.000 deyilyapti. Demek qaysi biri ma'qul kelsa, egalarini o'zlariga bog'lana olasiz. Mechkar putlar qo'yilibdi. Bunda mana ko'ringlar, deflektorlar almashtirilgan, bu yoqda mana mexanika korobka aytib o'tilgandek, ikkinchi pozitsiya, mashinaning ikkinchi pozitsiya. Kirasiyasi bormi? Avtobozor. Xo'sh, u yerda bo'lib turing, birga boramiz. Mana. Güp-güp qilyapti, chunki bo'lgan shakli metallari ko'ryapsizlar. Pollarini ham ko'rishingiz mumkin hozir mana bu yoqdan. Mana pollari. Xullas, orqadan kaltak yo'q ekan, kirasizlar toza deyildi. Gazlari bor, yurgani 60.000, ishlab chiqarilgan yili 2020. Bunisi ham xuddi shunaqa 2020, balon holatlari yaxshi. Bunda ham 3-chi pakalini metan gaz. Ikkalasi ham bitta odamda. Demak, ko'proq xaridor chiqib qolsa, haligi nima deb sotilib ketib qoldi deganda, ikkita. Xo'p, ko'ringlar, salonlarni bu ham mexanika. İkinci pozitsiya. Narigindan farqi faqat yurganida deyishdi, eshitdilar o'zi arizagilardan. Traskalarini toza deyishdi ikkalasini ham. Demek mana shu mashinalar kimga agar ma'qul kelsa, nomerlarini aytdik. Hozir yana bir qator qaytaramiz. Egalarini o'zlariga bog'lanib, telefon qilib savdolashib olishlaringiz mumkin bo'ladi. Xo'p. Narxlar necha puldan deydi zaka bularni? 10.000. 10.000 dan kami bor kelishiladi. Nomerni aytib qo'ying qiziqqanlarga. 91 91 kodi bilan 620 620 2505 2505. Bozoringizda esa variant batareya bormi yo'qmi? Yo'q, naqd. Faqat naqd beramiz deyapti. Kimga agar mana shu ikkala Nexus 3 ma'qul kelsa, aytilgan raqamlarga telefon qilib bog'laninglar, batafsil ma'lumotini egalarini o'zlaridan olinglar. Andijon mashina bozoridan Nexus 3 ning mexanikasi 2-chi pozitsiyasi ko'ringlarchi. 18 dedizmi? 18-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 3. Ko'ringlar, mana do'stlar, gaz qo'yilgan mashinaga 3-chi pokoleniya, 3-chi avlod metan gazlar qo'yilgan ekan. Kirasiya qanaqa aka? Bitta kirilo da, shu 10 kirilo. Shu 10 kirilada. Kapotda bormi yo'qmi? Yo'q. Kapot yo'q, faqat mana shu kirilada. Eshikka ham o'tmagan. Faqat bitta kirilada, qolgan joylar toza deyilyapti. Yurgani qancha bo'ldi bu mashinaning aka? 73.000. Demek 73.000 probeydi. İkinci pozitsiya mexanika korobka 2018. Balon holatlari yaxshi. Yo'q, tonirovka oynasida. Xo'p, pixor poliga endi o'zining davrida qilingan 73.000 yurgan mexanika Nexus 3. Buni aka narxi necha bo'ladi endi? 9200. Demak 9200 kami bor kelishamiz deyapti egalar. Albatta bu sotilish bahosi emas. Realni xaridorlar telefon qilsanglar, dagivor qilinadi. Ko'pchilik aytilayotgan narxlarni eshitib, qimmat ekan, ko'tarilib ketibdi, oq ekan, ko'k ekan deyapti. Endi bular sotilish bahosi emas. Tushmagan mana. Mana ko'ringlar. Aka savdosi qanaqa bo'ldi bugun buni? 86 qilishdi. 8600 ga bermadingiz. Kamini qo'shib so'rasa berasiz, xohlasa. Variant barterchi? Barter bo'laveradi. Barteri bor, varianti yo'q deng. Nomeringizni ayting. 95. 95 kodi bilan 122 44 43. Telefon qilinglar, batafsil ma'lumotini egalarining o'zlaridan olinglar.